Assalomu alaykum. Aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Savolim bor edi. Xo'p. Ustoz, men o'zim iqtisodiyot fakultetida o'qiyman. İqtisodiyot yo'nalishida. Bankda ishlash halolmi ustoz? To'g'risi gap, men ko'p joyga bordim. Ko'pchilik bilan tortishib ham qoldim. Xo'p. Bankda ishlash halolmi yoki harommi? Savollar.islom.uz saytida yozilgan ekan. Shayx Muhammad Ustoz Muhammad Yusuf rahimahulloh aytgan ekanlar. Ribo bo'limiga aralashmasa bo'ladi degan ekanlar. Lekin bank tizimida ribo bo'limiga aralashmagan bo'lim yo'q. Bu fardosh bo'ladimi? Bu fardosh ham o'zi bilib turib, mana bu bank tashkiloti, bu bank tashkilotida bank mana shu ishlarni qiladi. Mana shu sababli bankda hamma bo'limi riboga aloqador bo'ladi-da. Kredit bo'limida ham bolalar bilan ham ko'p qochib chiqyapmanda. Masalan, men diplomim bilan iqtisodiyot yo'nalishini bitirsa, soliqda, bojxonada, hokimiyatda ishlasa bo'ladi. Atak buxgalterlik qilsa ham bo'ladi. Lekin ko'pchilik mana shu masalada ko'proq bankka yondashmoqchi, bankda ishlayman degan harakat bo'ladi-da. Mana shu masalaga qanaqa qaraysiz? Yoki boshqa yo'lni ko'rish kerakmi yoki bo'lmasa bankda ishlash baribir yo'lni qo'lish kerakmi? Bankda oylik yaxshi beradi, to'g'risini aytdi. Hokimiyatda yoki soliqda unchalik emas, faqat pora olsangiz ko'proq pul topsa bo'ladi. Lekin bankda normal ishlasangiz ham oylik cho'tkida, chunki bank beradi, undan tashqari bankda ribo foydadan ko'p beradi, undan tashqari ribo ustama beradi, undan tashqari 13-13 oylik maosh ribo foyda beradi. Cho'tki pul beradi. Qaysi biri yaxshi? Bo'ldimi? Bo'ldi. Siz adabiyot fakultetida o'qisangiz bo'lar ekan. Bitti gapni boshlab, oxirgacha tugatmasdan, to'xtatmay jumlani virgul va ammo lekin bilan cho'zib tashladingiz. Bu haqida javob berganmiz, bank sistemalari to'g'risida, ribo sistemalari to'g'risida qayta javob berganmiz. Buni eshitmagan bo'lsangiz, demak ayb sizda. Eshitib yana qaytadan so'rayotgan bo'lsangiz, yana sizda ayb bo'ladi. Endi bilib turib yana qaytadan so'rayotgan bo'lsangiz, endi buni biz bilmaymiz. Nima sizga qanday tushuntiramiz? Ribo shariatda harom. Bank sistemalari. Bugungi kunda dunyoning barcha jabhalarida, hattoki dunyoni men musulmon mamlakatiman deyotgan jamiyatlarda ham bank sistemasi majburiy. Ya'ni usiz hayot iqtisodiy struktura yurmayapti. Mana hozir qo'limda Visa karta bor. Visa kartani pulini bank orqali tushiraman. Oyliklarim bank orqali tushadi. Masalan, men rasmiy joyda ishlasam, pulimni bank orqali o'tkazaman, firmamga bank orqali pul tushadi. Bularga ehtiyoj bor. Endi ribo harom. Ikkita muammo kelib qoldi endi. Bir ishga zarurat bo'lib turibdi, ishlamasa bo'lmaydigan. Pulingizni undan orqali u orqali yuritmaysa bo'lmaydigan yo'nalish. Ikkinchi ribo harom. Nima qilinadi? Riboni haromligini halol deyilmaydi. Hech kimga hech qachon bunaqa deyilmaydi. Men nima taklif qildim? Men bankni o'ziga chaqirishdi. Bankni o'zi suhbatlashdik. Men nima dedim? Aytdimki, islomiy banklarga insonlar muhtoj bo'ladi baribir. Iqtisodiy strukturada o'qigan, iqtisodiy ya'ni mutaxassisligi bo'lgan odamlar doim birovlarni iste'molchisi bo'lib o'tiravermasdan ishlaysizlar sizlar. Nimaga o'qidinglar? Iqtisodda nimaga o'qidinglar sizlar? Musulmonlarni mana shu iqtisodiy muammolarini yechimiga yo'l topinglar. Bankda ishlasa bo'ladimi, yo'qmi? Bu juda ham oddiy, primitiv va o'ta yaligi nisbiy savol. Xohlagan tomonidan xohlagan masala chiqarish mumkin bo'lgan savol. Bunga javob berishlikdan yana savol chiqaraveradigan savol. Men nima taklif qilyapman? U problemani, u muammoni men tashkil qilganim yo'q. Go'yo men tashkil qilgandek men sizga aytmoqchi emasman. Bu masalalarda juda o'zlaricha aylantirishdi. 1,5 soat suhbat qilganman, riboni haromligini gapirganman, ribo haqida, nazariyalar haqida, kapitalizm haqida, sotsializm, islomiy iqtisod hammasini gapirib bo'lgandan keyin bitta odam turib mendan so'radi. Bankda ishlasam bo'ladimi dedi. Men aytdim, siz dedim, shu sohani mutaxassisimisiz? Islomiy banklar keladi inshaalloh, siz ishlab turing. Hozir tashab ketaveraversangiz, u ham tashab ketaveraversa, iqtisodiy strukturaga kimga kunimiz qolib ketadi? Kimga kunimiz qolib ketadi? Siz o'sha
o'zingizni, ya'ni yechimingizni o'rtaga qo'yishingiz kerak. Iqtisodiy masalalar bo'yicha oldinga yurishimiz kerak. Islomiy banklarga hozir, O'zbekistonda yana qaytib hozir yana takror aytaman, hatto rahbariyat, prezident o'zi chiqib aytdi. Islomiy banklarni o'rganinglar dedi. Hozir eng oxirgi xabar, men bilganim, 8 ta bank islomiy bankni shobalarini o'rganyapti. Foizini halolligini ayting deyapti. Riboni foizini halolligini aytgan odam kofir bo'ladi, Behzod To'ychiyev. Kallada u bu narsa yo'mish qilib. Xo'p, demak, oddiy savolni berib, endi nima bo'ladi, san ham qila olasanmi deganga o'xshagan narsa bo'lmaslik kerak. O'rtaga bitta savolni tashab, bo'ldi, savol berish eng qulay narsa, bu yog'iga endi qani ko'raychi javobni deyish to'g'ri emas. Biz nima qilishimiz kerak? Biz islomiy strukturani o'rganishimiz kerak, taqdim qilishimiz kerak. Hozir 7 ta 8 ta bank ishlayapti. Ulamolarni jalb qilyapti, iqtisodiy masalalarni o'rganyapti. Nima qilsak bo'ladi? Islomiy banklardan anaqa almashyapti, tajriba almashyapti. Shu nima qilish kerak? Mana shunaqa deyish kerak. Men hech qachon riboni halol demayman. Menga milliard dollar bersa ham halol demayman riboni. Riboga yordamchi bo'l demayman. Riboni yozuvchisi bo'l, riboni tashuvchisi bo'l, riboni guvohi bo'l demayman, harom bular. Lekin umumiy bankda musulmonlar ishlab turibdi hozir. Nima qilish kerak? Hammang tashab ketib, rizq Allohdan. Ha, to'g'ri, rizq Allohdan. Shunaqa desangiz nima bo'ladi? Sizni iqtisodiy strukturangiz boshqa odamlarni qo'liga o'tib ketadi. Bu masala nozikroq, ya'ni muammoni tug'dirganlar boshqa, yechimi nima degan savolga men aytayapman, yechimi shu. Iqtisodni o'qidingizmi? Adabiyotshunoslik qilmangda, iqtisodni o'rganing. Islomning iqtisodiy strukturasini qanday qilib musulmonlarning muammolarini yechimiga taqdim qilish kerak? Uni o'rtaga qo'ying. Ishlasa bo'ladimi, yo'qmi? Bu oson gap bu. Yo'q desangiz ham, u odamlar qayoqqa borsin? Ya'ni iqtisodiy aylanma bizni mablag'larimiz, iqtisodiy strukturamiz kimni qo'lda qolib ketsin? Ha desangiz haliga gap chiqib chiqyapti. Ikkalasini ham aytmayman men. Ishlasa bo'ladi ham demayman, ishlasa bo'lmaydi ham demayman. Muqobil topish kerak deyman, muqobil. Variant topilsin, o'rtaga qo'yilsin, inshaalloh kelajakda bunga ehtiyoj bor. O'sha ma'noda iqtisodchilarga nimamiz tushadi? Ehtiyojimiz tushadi. Ular bu narsalarni yechimini bizga berish kerak. Masalan, fiqhdan mendan so'rasa, men fiqhni o'qiganman. Aqidani mendan so'rasa, aqidani o'qiganman. Javob bermasam javobgar bo'laman. Chunki men taxassusim bu. Iqtisod to'g'risida sizdan islomiy bank iqtisodini so'rayapti hozir. Iqtisodni o'qidim deyapsiz. Nima taqdim qilasiz? Abdulloh, Abdulloh gapni aylantirma, londasini ayt jinni deyapti. Gapni londasi, sen o'sha troll zoti betayin yetimlardan san. Gapni londasi shu. Ribo harom. Riboga guvoh bo'lish harom, riboga yozish harom, riboning strukturasi harom. Lekin bank sistemasidagi pul aylanmalari ichida butun xalqni pul aylanyapti hozir. Nima qilish kerak? Millionlagan odam rasmiy joyda ishlaydi. Ular pulini nima qilish kerak? Qattan oladi oylik. Bankni tashab olsa nima qiladi? Shu savol berayotgan odamni ham o'zida bankka aloqador ming xil vaziyati bor. Nima qilish kerak? Nima qilish kerak savol? Hammaga tashab ket deyish oson. Hamma tashab ket deyish oson. Umumiy gap shu. Men tashab ketam demayman, o'tda ishlayam demayman. Nima qilish kerak? Yangi, ya'ni bugungi zamonga talabiga muvofiq bir odamga buni qilma deyapsiz, o'rtog'ingizga buni qilma deyapsiz, o'rniga boshqa narsa taqdim qiling. O'shanda inshaalloh robbil alamin o'rniga tushadi.